Erga beramiz. Bo'ldi, endi yoshing yetdi. Sani paytingda onang ikkita bolasi bor edi. To'ppa to'g'ri. Mana kam bo'lganim yo'q. O'qishga kiraman deding. O'qishga ham kira olmading. Dizayner bo'laman deding. Bir yildan beri tekin tomoq bo'lib yotibsan. Voy, oyijon, adajon, bu yillarni o'qishga kiraman. Xo'p, o'qishga kirasan. Faqat biz aytgan o'qishga kirasan. Oyijon, axir man doktor bo'lolmayman, man qo'rqaman axir. E menga qara, qo'rqaman, qo'rqamaningni yig'ishtir. Yo erga tegasan, yo doktor bo'lasan. Javobing tezroq aytgin. O'rtog'im anchadan beri o'g'liga sani so'rayotgandi. Rozilik berib yuboraman. Bor, telefonimni olib keldim. Ko'z yoshga qarab o'tiraman. Hozir hammasini tez hal bo'ladi. Assalomu alaykum, Fahriddin aka, yaxshimisiz? Xudoga shukur, rahmat. Xullas, qizim sizga, eti sizniki, suyagi bizniki.